El yurtimiz uchun azaldan ezgulik, saxovat, mehr-shafqat ramzi bo'lib kelayotgan Ramazon oyining ma'naviy ruhiy hayotimizdagi alohida o'rni va ahamiyatini inobatga olgan holda jamiyatimizda mehr-oqibat, o'zaro ahillik va hamjihatlik muhitini yanada mustahkamlash, xalqimizga mansub olijanob fazilatlarni diniy ma'rifiy qadriyatlarimizni asrab, avaylash va ulug'lash maqsadida chiqarilgan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev qarori va O'zbekiston musulmonlari idorasining 01A047 sonli O'zbekiston musulmonlari idorasi tizimidagi masjidlarda Ramazon oyini munosib tarzda kutib olish, uni o'tkazish va masjidlarda tayyorgarlik ishlarini jadallashtirish to'g'risidagi buyrug'i ijrosini ta'minlash maqsadida Devonavoy masjidi timsolida Andijon viloyatidagi barcha masjidlarda 21 may kuni hasharlar o'tkazildi. Unda 2100 metr ariqlar tozalandi. 1200 dona yangi gul ko'chatlari ekildi. 13 ming kvadrat metr masjidlarning deraza va oynaklari tozalandi. 400 kvadrat metr masjidlarning devorlari suvaldi. 1700 kvadrat metr masjidlarning devorlari oqlanib va turli rangli bo'yoqlar bilan bo'yaldi. Masjidlardagi kirish-chiqish darvozalari tekshirib chiqildi. Avtoulovlar uchun masjidlardan kamida 100 metr uzoqlikda alohida joylar tashkil etildi. Taroveh va hayit namozi o'qiladigan barcha masjidlarning ovoz kuchaytirgichlari qayta tekshirilib, taroveh namozi o'qilishiga shay holatga keltirildi. Masjidlar xonaqohlari, ayvonlari, tahoratxona va hovlilari tozalanib, pokiza holatga keltirildi. Yong'in xavfsizligi burchaklari to'liq holatga keltirilib, yong'in xavfsizligi talablari to'liq bajarildi.